O'shatda ba'zi narsani gapirdim. Psixogenetika to'g'risida o'sha Lamark nazariyalari, Darwin nazariyalari bor. Mana hozir BBC ham Darwinni qo'yib qo'yib ilmiy odamni tarqatyapti. BBC ni kimligini bilamiz. O'zbekcha. O'zbeklarning ichida fikr buzish harakatlari bo'ladi. Darwin shunaqa degan. Tabiiy tanlanish natijasida genlar o'zgaradi degan. Ehtiyojga ko'ra gen o'zgaradi degan. Masalan, qushda nimaga qanot paydo bo'lgan? Uchishga ehtiyoj bo'lgan deydi. Nimaga tovuq uchmaydi? U ham qush. Uchmaydi. Unda ehtiyoj yo'qmi? Dangasa mi? Misol uchun. Xo'p, tovuq uchmayapti. Nimaga qolganlar tovuqqa o'xshab qolmadi? Yo, bitta boshqa narsa bor. Bitta Alloh yaratgan aniq ilmiy nazariya bor. Butun borlig'ini qarasangiz, anaqa bor. Simmetriya bor. Mana simmetriya, bizni yaratilishimizda simmetriya bor. Bitta qaraganingizda rassom ko'radi. Rassom ko'zi bilan qarasangiz, rassom qaraganda ko'radi. Qoshingizni kengligi, burningizni uzunligi, quloqning kengligi, og'izning uzunligi bir xil bo'ladi. Rassom shuni rasm chizgan paytda qoshini sal uzunroq, bundini qisqaroq qilib qo'ysa, urut bo'lib qoladi bu rasm. Nimaga Mona Lisa bebaho asar? O'tda o'sha simmetriya turibdi. Har qanaqasiga simmetriyani chizing, bir xil chiqaveradi. Uni bilgan rassom matematik bo'ladi. Matematikani bilmagan odam rassom bo'la olmaydi. Masalan, bir artistlar bilan bahs qilganda chiqaruvdim shuni. Qutqaruvchi degan bir asar bor. Qutqaruvchi. Buni bitta odam qattandir topib oladi rasmni, bitta kolleksionerga sotadi $60. U olib o'shani keyin butun dunyoga reklamaga menimcha bir $50 million saplashadi reklamani o'ziga. Haliga rasmni Leonardo da Vinci'ning asari topildi deyishib ko'rgazmaga qo'yib sotishadi. Kimosh savdosida qanchaga sotildi? $450 million sotilgan. 400 million mı satılırken 50 milyon ana kabirgen. 60 dolarlık köçeden tofu alınken arasın. Ne değişti onu? Şuna kadar maktaştı. Reklamada hemen arsaya çıktı. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa asarını erkeğe değişti. İsa'nın rasmını tasvırla gelmedi goya ki. Kolu da globus kokşagen şişe uçlap durdu. Şişe uçlagenlerken arkası korunadı mı? Arkası korunup durup dendi. Asın durup dendi. Simmetriyani tushungan odam bu rasmni Leonardo da Vinci'nin asari emasligini biladi. Chunki shisha, avvalgi shishani orqasidagi surat katta ko'rinish kerak yoki qiysha ko'rinish kerak. Singan ko'rinish kerak. Unaqa qilmaganda. Keyin Leonardo da Vinci'nin asari ko'rgazmasi bo'ldi. Yo Fransiyada yo Angliyada. Butun dunyodan shu asarlarni olib kelib ko'rgazmaga qo'yishmoqchi bo'lishdi. Bu asarni olib kelishdi. Olib kelganda 10 rassomdan 8-tasi buni asar emas dedi. Asarni qabul qilishmadi. 450 millionni sotishgan. Kimga sotishgan? Muhammad bin Salmonga sotishgan. Saud qiroliga. Simmetriya demak, asarni bebaholigini ta'minlaydi. Endi asarni chizgandaki bebaho deb aytilyaptimi? Insonning yaralishi demak bebahoda. Simmetriya bor, bitta ilm bor. Bitta o'lcham bor. O'sha o'lcham bilan Alloh yaratganligi u Darwin aytgan singari tabiiy tanlanish bo'lsa, yer yuzida simmetriyadan ko'ra nomutanosiblik ko'p bo'lish kerak edi. Ko'p bo'lish kerak edi nomutanosib. Mana shu yerda nechta odam turgan bo'lsak, masalan 20 ta bo'lsak, 19-tamiz bunnimizni bittasi quloqni oldida, ko'zimizni bittasi jog'imizda bo'lish kerak edi. Chunki hamma bir xil bo'lishligi mumkin emas. Tabiiy tanlanishga, tabiiy yo'llarga kelyapti-yu. Qanaqa qilib bu joy-joyiga keladi? Mumkin emas. Ona qornidagi bolada tish bo'lmaydi. Nimaga? Tug'ilgan zahoti u chaydamaydi hech narsani. O'shaning uchun ona qornida ham bunga tish kerak emas chiqqandan keyin. Ba'zi bolalar bo'lishi mumkin bu
nadir. Lekin tish kerak emas unga. Ha? Kelajakda u sut emib katta bo'ladi. Ona qornidagi bolada o'pka shakllanadimi? Shakllanadi. O'pkasi bo'ladimi? Ona qornida bolaga o'pka nima kerak? Nima ehtiyoj bor? Bola kislorodlik muhitga chiqishligini qattan bilyapti. Tabiiy tanlanish emas bu. Tabiiy tanlanish tabiiy orqaga qarab bo'ladi. To'g'rimi? Vaziyatga qarab tanlanib ketadi. Oldinga qarab bo'lmaydi. Kelajakda kislorodli muhitga chiqaman, shuning uchun o'pkani tayyorlab qo'y demaydi. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Ona qornidagi bolaga quloq kerak emas, burun kerak emas. Suvni ichida turadi. Kelajakka kerak u. Tish 2 marta chiqadigan bo'lib tug'iladi bola. Birinchi sut tish 7 yoshgacha tushib, yangisi chiqib keladi, haqiqiy tish. O 7 yildan keyingi rejani tishi qo'yib qo'ygan. İlim bilan bo'lgan bu. Alloh taolo yaratgan. Qanaqasiga u tabiiy bo'ladi? Darvin tabiiy deydi. Maymundan qolgan bizga, maymunning genidan qolgan bizga ba'zi odatlarimiz deydi. Qaysi odat? Banan yeyish deb qo'yadi. Banan yeyish maymundan qolgan ekan bizga. O'ta farosatsiz, o'ta jaholat bilan gapirishyapti. Lamark bilan Darvinning o'rtasida ozgina farq bor. Lamark aytadiki, ehtiyojlar genda saqlanadi deydi. Nima degani bu? Masalan, bir narsaga ehtiyojingiz bor, qanotga ehtiyojingiz bor. Siz o'lsangiz, yangi bolada, ya'ni yangitdan ehtiyoj paydo bo'lib, yana qanotga ehtiyoj paydo bo'lish kerak-da. Bu million yillar emas, bu aniga silsila, botil silsilaga aylanib qoladi. Tuxum oldin paydo bo'lganmi, tovuqmi? Tovuq desa tuxum, tuxum desa tovuq deyveradi-yu. Shunga aylanib qoladi, unaqa bo'lmaydi. Lamark buni yechmoqchi bo'ladi. Aytadiki, ehtiyoj qanotga bo'lgan ehtiyoj genda saqlanib qoladi-da, keyingi avlodga shu gendan o'tadi deydi. Hozirgi psixogenetikani erkagi bu, ya'ni Lamark. Hozirgisi urg'ochisi. Undan keyingi avlodga o'tadi deyapti. Ehtiyoj. Qanaqa o'tadi? Desa o'tadi deydi. Masalan, qanotga ehtiyojim bormi? Yarim yo'lda qolib ketdim-ku men. Men o'lsam, meni avlodimga o'sha ehtiyoj ko'piyo bo'lib o'tish kerak deydi. O'sha joydan davom etadi. Shunaqa qilib million yilga bormasdan qanot paydo bo'ladi deydi. Keyin savol berdik biz Lamarkka. Nechi million yildan beri qizlarning quloqini teshiyapmiz? To'g'rimi? Nimaga teshik quloq qiz tug'ilmaydi? To'g'rimi? O'tmayapti-ku ehtiyoj. U keyingi avlodga ko'piyo o'tish kerak edi-ku. Meni onam qiynalib ketgan shu quloqi teshilganda. Qizim teshik quloq tug'ila qolsin demaydi. Butun tug'ilaveradi. U o'tmaydi. Lamark bekorlarni aytibdi. Psixogenetiki bekorlarni 5000tasini aytibdi. Bular yolg'onchi odamlar. Bular shunaqa bo'lsa kerak deb o'zini-o'zi ishontirib olib, qolganlarni shunaqa deb ishontirayotgan odamlar. İlmiy asoslanmagan gaplar bular. Natijalarimiz gapiradi. Natijalaringizni ko'ryapmiz. Bemalol yurishibdi, musulmonchilikni gapirmanglar, xo'p. Psixogenetika deganda islomni aralashtirmasam, men gapirmasdim. Chunki ko'p to'naqalari. Ming xili bor gapir yuribdi, islomni aralashtirmasin. İslam bu muqaddas bizning e'tiqodimiz. İslam haqida, din haqida gapirsa, qadimdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyingi sahobalar din haqida gapirgan odamni yoqasidan olishgan, qattan olding deyishgan. Isbotlab bersa, ha deyishgan. Bo'lmasa to'xta deyishgan. İslam muhofaza qilinadi. Alloh muhofizlarni chiqaradi. Xohlagan odam xohlaganini gapira olmaydi. Hadislar to'qilgan degan odamlar juda ham sayoz odamlar, saviyasi past odamlar. Mumkin emas. To'qilgan hadislar bor, to'qilganini isbotlab maydonga qo'yib qo'yishgan. Mana bu to'qilgan, bu mavzuot deb ko'rsatib qo'yishgan. Haqiqiy hadislarni muhofaza qilingan. Shu suhbatda aytdim men, Shabiyni rivoyatini keltirdim. Shabiy otasini keksayganda zehni pasayib qolgan. Hadis rivoyat qilar ekan otasi ham. Zehni pasayib qolgandan keyin mehmonlar kelsa otasiga otasini ko'rsatmas ekan Shabiy.
Nima ko'rsatma inson otangni desa, sizlar hadis so'rasanglar, hadis aytib qo'ysa, zehni sal pastroq bo'lib qolgan. Yoddan chiqarib qo'yadigan. Hadisni noto'g'ri aytib qo'ysa, sizlar hadisga hurmatsizlik qilib qo'yasizlar. Shuning uchun men ko'rsatmayman degan. İmam Buxoriyni ustozi Ali Madiniydan dadangiz ishonchlimi hadis rivoyat qilishda deganda o'ylab turib shuni mendan so'ramasang bo'lardi degan. Dadam zaif degan. Yani zayıf degeni hadis, hadisiye işanı bu meydin degeni. Bu İslam din degen. Din turganda dadamın zayıfligini aytaman degen. Lekin dadasiga hizmet kılıçta ular kotırıp koygan adamlar. Din meselesi de o dostlik, biraderlik, er hatırlik etmeydi o. Tohta değil adı. Tohta din bu değil adı. Allah'a hesap versin. Onun ki az önce İslam maliyesi ki intihar oldu bütün dünyada her türlü kampanyada başarılı payda vardı. Kunu keçe bana iman üniversitesi gibi kampanya payda bugün bir yıl daha aşırı çıktı. Keçe yine Sardar Ağam Kamran'a indi yine bir layık akılış oldu. Yani az yine auditörü kopya kaldı.